Salam Hammaga. Bugundilar yor bilan biz spalniga televizor osamiz. Televizor zakaz qildik internetdan. Bizga olib kelib berishdi, uni qaysi deganini ham olib kelib berishdi. Anchadan beri uydagi ishlarni qilmayotgandik, ancha ishlar yig'ilib qoldi garajda, uyda. Hammasini bugun xudo xolisa osolamiz. Dilyor menga katta yordamchi, har doimgidek menga drellarimni tayinlab berdi. Atvorkalarimni, narvonlarimni olib chiqib berdi. Hozir endi korobkani ochib, menga televizorlarni ochib yuboradi. Biz mana Samsung Full HD TV oldi. Birinchi TV brand North America'da qilingan. Alexa bilan, Google Assistant bilan, Netflix, YouTube, Hulu bilan ishlaydi. Mana deysiz, Dilyor. Hozir endi bir pasta ostib tashlaymiz. Xo'sh, qalay bo'yapti? Mana deysizlar, menga yordam beryapti. Bu hozir osadiganini olamiz. Mamette A B C D hani alfabet yazıp çıkan C'ye geçer. Aha. Sonra order da kılış yüz kere. Şu diyenim var. Mene. Televizor asa diyen nasıl bulduk? Şimdi Dilyor hazır ellerini yığıp televizor aç berat. Ha Dilyor? Aha. Kitap durursan hala ben bir paralarını televizörge uleyemiz o. Aha. Hazır televizor aç beriş ki tayla vat. Maladiz. Bitta usta qurollari. Atvorkalar, drellar hamma narsa shu yerda. Maladiz, Dilyor. Surasan uni. Kichkina usta menga televizor ochib berdilar. Mana. Zo'r. Mana bitta narsalari bor. Yo, unisi kerak emas, mam, orqasiga ilamiz-ku bu, u qo'yadigani. Ha, kechiring. Oyoqlari u. Ha, oyoqlari. Aha. Oyoqlari nechta mamiyam bor, bilmayman. Ha, hozir qaraymiz. Oyoqlari bor. Endi o'g'ramiz televizorni, yumshoq joyi turish kerak-da, oldi. Bo'lmasa oynasi sinib qoladi. Ha. Elektronik skuter ko'rayapti. Mana. Mana mamitda parking bor. Nima turibdi? Ranger. Pas oldi o'tkazib turibdi. Mash qiyina o'tishi shunda. Mana unda qimillash kerak uncha. Professional kere. Ha, kamlash kere dedim. Lekin marke zo'r. Mamla zo'r ekan, lola mamla. Mamla zo'r ekan. Kichkina bolalarga uchadigan. Mamni odam, lola ush qatta bo'lib qoldi de. Lola, senga kichkina de bu. 3 yoshgacha ekan. 3 yoshgacha, sen necha yoshsan? Так, mamette Redmi bor ekan. Mana qaray, Redmi. Redmi $394 ekan mana. Qaysi firma ekan? Bunisi Train Gold Gem. Ano, mana bu yaxshi, Veslo. Veslo ham yaxshi. Mana shu ano. Men boradigan sport zalda mana shu Veslo da turadi. Bu ham yaxshi. Mana turibdi. Hozir ha? Mana mana bitta maniki rosti kasim turibdi. Mana bitta. Aa, ha. Nech pul ekan bu? Price 117. Yo, qani tepada qilib qo'yibdi. 117. 117 mi? 117. Mana mana sim katta balonligimi ekan? Mana katta balonlik ekan. Bu E90, mana 100. Aa, zo'r ekan.
Aliyar, sen de bu bar. Hama skuterlerinle. Bu ne var ki don skuter? Vay. Pink, bu kızlarına ki. Arvango. Bu ne ki? Bu mısın, mamı skuterim ben. Bitti işte gazı. Garaj tola, garaj sıraya korsetim. Ano parking. Barbie car anaqa Barbie ni mashinasini topa olmaymiz deyloligi. Hayo yo, chunki to'p. Hozir koronavirus bo'lgan, chichigirli yo'q edi. Ko'p narsalar kirmayapti. Shuncha qolmapti. Sizlarga garaj ko'rsatsam, garaj bizda parkovka bo'lib qolgan. Bularni uchadigan narsasi Ay, bunlarga hamma narsa kerak mana. Hozir endi nerv. Allah. Bu kerak, bunisiga. Bu kerak. Ah, menga qaranglar. Magazinga kirsak. Menga eng ko'p. Qaysi? Qani? Yo'q, katta. Katta, katta. Voy velik bo'lar, aslida to'la velik bo'lar, tepalar. Qolmagan o'sha. Xitoydan kirmayapti-da. Vay, mana mashi zo'r, Diliyor. Mana, mashi velik zo'r. Shunda uchgan. Ha, mashi velik zo'r, mashinda uchib yur. Deydi, bola o'yinchoq o'ynasa ham, chiqib indamaydi, velikni uchib yursa ham indashmaydi. Sen ketdik, Diliyor, o'zi orqamizdan yetib olarsan. Aga, menga mamma bot kerak. Biz hozir ayolga o'tishimiz kerak, Diliyor. Nari yotadi. Mana bu qora bor, bu tishlamik. Bu kichkinalarniki, mana bu. Keyingi safar olib berasiz. Hay, bo'ldimi? Yo, nari yotadi, o'tamiz. Mana mana mashinalar hammasi turibdi. Akkumulyatorni olib tashlagan, deyman. Hozir bunaqasi ko'rsatdim. Mashinani lola holovatda, lekin yangisi yo'q ekan. Buni sotishmaydi, ichidan akkumulyatorni olib qo'yishar ekan. Endi yengisi kelmabdi mana. Har xili bor. Bu Lola imini mashinasini xolavat. Ima imini bunisini xolavat. Diliyor imini shunisini xolavat. Televizorlarni ham ulab oldik. Televizor ishlaydigan orqasidagi ham zo'r ekan, baqvat ekan mana. Biladik buni ham. Orasida Walmartga ham borib keldik. O'sha iladigan bir ikkita boltini somagan ekan, o'shalarni topib keldik. Endigi navbat Mametti bardakni yig'ishga. A? Qalay televizor? Zor. Zormi? Lolish qalay? Zormi? Aha. Hozir endi Mametlarni yig'ib olamiz. Turib oldingmi? Zor. Nariyoqqa suramiz-da hozir. Bo'ldi. Diliyor bugun vobshe maladets bo'ldi. Menga rosa qarashdi-da o'zi. Yaxshi bola bo'lib. Men 5 minutda Spider-Man bo'lib. Ha, o'zi ham Walmart ham magazinda ham nechta sotib qolib ketdik-da, o'zi ham. Diliyor nimadir velikli uchib yurdi Walmartda maza qilib. O'yinchoqlar o'ynashdi, ish qilib tinishmadi etdi ham. Zo'rg'a chiqib ketdik. Zo'rg'a men qoyim kelishib tuxrab qolardim. Ha. Bo'pti endi hozir hamma yoni yig'ib, tez-tez yig'ib olamiz. Ha. Ketdik. Ketdik.